ba'zi vaqtda da'vat qiluvchi kishi yolg'iz qoladi. U haqda turadigan bo'lsa, uning bu xudray deb nom oladi. Bu o'zini gapidan qaytmaydi deydi. Uni odamlar ko'pi tushunmaydi, u o'zini gapi emas birodarlar. Alloh rasulining so'zidan boshqa so'zni qabul qilmayman deb turgan haqiqiy da'vatchini inson tanimaydi birodarlar. Qaysi odam munofiq tabiat bo'lib, kim bilan bo'lsa kelishib ketaverishligini odamlar mana shu odamni ulug' odam deb tanib qolishgan. Bu odam kazzob munofiqlarning boshlig'i deb e'tibor qilinishi kerak. Ertaman turib tahajjud o'qib yig'lasiz. Kunduzida mabodo bir shariatga zid bo'lgan to'y bo'lsa, shariat harom degan narsalarni uzatilgan to'ylar bo'lsa, qoraka bizlarga bir pata berib qo'ying desiz, mast qiluvchi ichimliklarni qator qilib qo'yib qo'yilgan butun shariatga xilof bo'lgan otarchilar to'plangan ziyofatlarda duo berib turadigan munofiq odam bo'lishlikdan Alloh saqlasin. Odamlar bu narsani juda ham bir halim odamlarda bu kishi deb aytadi. Bu halimlik emas birodarlar. Shuning uchun islomga zid bo'lgan amallarni ko'rganda insonning g'azabi qo'zg'almoqligi kerak. Bu iymondandir bu. Yo shu o'rinda rad qilishlik kerak, yoinki turib chiqib ketishlik kerak. Mana bu iymonning alomatidir. Endi uning yomon ko'rib turib o'tirishlik zaif iymondir. Buning orqasida iymon yo'q dedilar. Yomon ko'rib turib o'tirishlik iymonning zaifligidir. Hozirgi qariyalarimiz nihoyatda hushyor bo'lmoqlari kerak. Ular o'zlarining qarindosh urug'lari shariatga zid bo'lgan narsalarni ustida shunda duogoy bo'lib, Allohning rasulining ismini aytib xorlab bunday turishlik bundan katta xorlik yo'qdir birodarlar. Shuning uchun shariatga ularning yoshlardan ko'ra o'lim davri yaqinlashyapti birodarlar. Umrining oxirida pok bo'lib o'tib ketmoqlari kerak. Alloh uchun kirdim deyishlik kerak bir joyga. Chaqirilgan joyga ijobat qilishlik bu sunnat, shu sunnatni ihyo qilish uchun keldim. Munkar narsalarni ko'rganim uchun Allohning rizosi uchun bu yerdan chiqib ketaman deb chiqib ketmoqlari kerak.